Ассалаумағалейкум, подписчиктар! Құдай қаласа, бүгінгі видеомыз Nexia 2 болады. 2009 ішлеп шығарған 15-лік диски балаларға қойылған. Балалар ham более-менее краскасы бар, частный. Машинасының көрінішлері міне. Полтройлар қойылған, магнитофон айтып тұрыпты. Машинамыз, короче, 35 миллионнан келісіп береміз. Азырақ ертерек болса, қарашып алып тұрамыз. Телефонлар 99 242 00 35 рақамы твитасы. Краска мынада ма, мынада ма, бар частный. Бірақ нелері контачка тұрыпты, машинамыз четкий, міне. Мына машинамыз. 35 миллион чыгартып қайтып беріп береміз, достар. Телеграм, ватсабымыз бар. Мотор тарапын көрсетіп беремін. Опа, міне. 1.6 гидравлика, аккумулятор таза, 2009 жыл, достар. Телефон, машин автосетиде тұрады, автосетиге қоямыз апарып басып. Мойка алып қойдық, юып чырайды, міне, нетіп жатырмыз. Мына көрініштері. Телефон.